bismillahi rohmanir rohiym assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh muhtaram aziz qadrdonlar ekstremizm jamiyat uchun katta xatar katta zarar diniy ekstremizm jamiyat uchun an an'anaviy bo'lgan diniy qadriyatlar va aqidalarni rad etish ularga zid bo'lgan g'oyalarni allov va zo'rlik bilan targ'ib qilishga asoslangan amaliyotni anglatadi ekstremizm va terrorizm bir biri bilan -bir bog'liq bo'lgan yagona jarayonni birin ketin rivojlantiradigan bosqichlardir ekstremizm kelib chiqishini birinchi va asosiy sababi birinchi mutaassif fikr bu mutaassif fikrlarni qarashlarni paydo bo'lishidir mutaassiflik muayyan g'oyalarni to'g'ri ekaniga qattiq ishonish ularga mukkasidan ketish o'zgalar va o'zgacha qarash va g'oyalarga murosasiz munosabatda bo'lish boshqa firqa va mazhablarni butunlay rad etgan holda ularni tan olmaslikda namoyon bo'ladi bu mutaassiflikni barcha davrlarda turli din va yo'nalishlar orasida keskin nizo va to'qinishuvlar kelib chiqishiga bular sabab bo'lgan ayni paytda dunyoviy va diniy bilimlarni sayozligi sof diniy tushunchalarni asl mazmunini mohiyatini bilmaslik ham bu ekstremistik ya'ni diniy ekstremistik g'oyalarni tarqalishiga sabab bo'lyapti yuqorida aytganimizdek diniy ekstremistik tashkilotlari aksariyati o'z nomini muqaddas islom dini bilan bog'lashga urinyaptilar ular o'zlarini najot topgan guruh qolgan musulmonlar esa kofir deb hisoblaydilar islom so'zini lug'aviy ma'nolaridan biri tinchlik bo'lib u hech qachon buzg'unlikka u hech qachon buzg'unchilikka qotillikka undamagan va undamaydi ham zamonaviy terrorchilar esa buzg'unchilik va qotillik odamlarni dahshatga solishni o'zlarini ishlariga ya'ni maslaklarga aylantirib olganlar qur'oni karimda begunoh odamlarni joniga qasd qilishni qoralanadi jumladan niso surasini to'qson uchinchi oyatda alloh taolo shunday marhamat qiladi kimda kim qasddan kim, bir mo'minni o'ldirsa uni jazosi jahannamda abadiy qolishdir yana unga alloh g'azab qilgay la'natlagay va unga ulkan azobni tayyorlab qo'ygay deb alloh taolo surasini to'qson uchinchi oyatda shunday marhamat etadi hadislarda ham bu borada ko'plab xabarlar kelgan jumladan payg'ambarimiz alayhissalom shunday marhamat qiladilar alloh taoloni nazdida deydilar bir musulmon kishini nohaq qatl etilishidan ko'ra yorug' dunyoni barbod bo'lib ketishi yengilroqdir dedilar demakki mana shunday yomonlikni fitnani terrorchilikni mana shunday buzg'unchilikni qilayotganlardan allohi o'zi asrasin yurtimiz tinch osmonimiz robbi musaffo aylasin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh